Mani ismim Dilfuza. Yoshim 22da. Men turmushga chiqqanman 1 yil bo'ldi. Men erim bilan aloqalarimiz yaxshi edi. Erim to'yimizdan keyin 3 oy o'tib Rossiyaga ishga ketgandi. Oilada erim, qaynotam va qaynukam bor. Mani visol onlarim hali tugamasidan kelib qoldilar. Men unchalik to'ymasdim. Erim bilan yotganimizda va erim juda tez bo'shanib qo'yardi. Men esa ko'proq xohlardim. Erim bo'lsa o'zini bo'shatib meni o'ylamasdi. To'y qilaman deb ancha qarzga kirib qolgan ekanlar Rossiyaga ishga ketib qoldilar. 1 yildan kanalga obuna bo'ling. Videolarni o'tkazib yubormaslik uchun qo'ng'iroqcha tugmasini bosib qo'ying. Qaytaman deb men sizni 1 yil qanday chidayman, nima qilaman? Shu yerda ham ishlab ussiz bo'ladi-yu desam, ha bu yerdagi pul oiladan ortmaydi. Sabr qilib tur, tez o'tib ketadi dedi va 1 yil 1 haftadan keyin ketadigan bo'ldi. Men bo'lsa erim bilan 1 hafta har kuni 2 martadan yotardik. Rosa massa bo'lib turgandi, lekin bu ehtirosli kunlar vaqtinchaga edi. Tezda 1 hafta ham o'tib ketdi. Erim ketadigan bo'ldi va xayrlashdik. Erimni qaynukam tashab keldi aeroportga. Men bo'lsa xafa bo'lib xonamda biroz yig'lab qoldim va birga bo'lgan kunlarimizni eslab yotib uxlab qolma. Ertasiga kun boshlandi. Erim telefon qilib, "Men yetib keldim, xudo xolasa ertadan ishga chiqaman" dedi. Menga "Sen nima qilyapsan? Mensiz zerikib qolmayapsanmi, Salim" dedi. Men bo'lsa "Siz yo'q, jinday bo'lib qolyapman. Birga bo'lgan kunlarimizni eslab" desam, "Ozgina chidab tur, qarzlarni to'lab qaytaman" dedi. Men xafa bo'lganday "Xo'p" dedim va telefonni o'chirdim. Men bo'lsa uydagi ishlarni qila boshladim. Har kungidek kunlar o'tib, tunlar o'ta boshladi. Oradan 1 oy o'tdi va bu vaqt ichida erim bilan imoda gaplashib, bir-birimizni ko'rib gaplashardik. Erim "Seni sog'indim, Salim menga chiroyli qomatingni ko'rsat" deb juda ko'p kechasi telefon qilardi va men ham erim-ku deb aytganini qilardim. Oxiri telefonda bir-birimizga ehtiroslarni uyg'otib, bir-birimizni kayf qildirardik. Men ersiz jinni bo'lib qolardim. Bir kuni qaynukam ham, akam ham telefon qilyaptimi, gaplashib turibsizmi? Menga 1 haftada 1 telefon qiladilar dedi. Men "Ha, gaplashib turibmiz" dedim. "Ha, qiynalib qolmayapsizmi?" deb kuldi. "Nimaga qiynalaman? Hamma sharoit bo'lsa" desam, "Ha" deb qo'ydi. Men shamasidan tushundim nima demoqchiligini. Kanalga obuna bo'ling. Videolarni o'tkazib yubormaslik uchun qo'ng'iroqcha tugmasini bosib qo'ying. Keyin kechasi vannaga kirib yuvinib tursam, kimdir tepadagi oynadan qarayapti. O'zimni ko'rmaganga olib yuvinaverdim. Keyin qarasam qaynukam ekan. Meni ko'rganimni sezmadi va indamay ko'rmaganda yuvinaverdim. Bir tarafdan unaqangi qiziqqani meni hirsimni uyg'otardi. Erim ketganiga ancha bo'lib qoldi. Rosa birga bo'lishni sog'ingandim. Ancha vaqt yuvinib o'zimni vannada massaj qila boshladim. Vannani to'ldirib yotib o'zimni bo'shantirdim. Hali ham qaynukam qarab turardi. Men bildirmasdan ham uyog'imni ko'rsatib cho'milardim va bir nima taq etib tushdi. Qaynukam yiqilib ketdi va tezda qochib ketdi. Meni bilmasin deb, lekin men ancha oldin ko'rib bo'lgandim. Yuvinib bo'lib chiqib uyga kirib yotdim. Ertasiga choy ichib o'tirsak, qaynim menga qarab o'ylanib qoldi va "Ukam, nima o'ylanasiz?" desam, shunchaki bir nimani eslab xayol surib qolmanda" dedi. Men bo'lsa kechagi vannadagi holatim nima desam, ichayotgan choy tiqilib qoldi. "Nima deysiz? Tushunmadim sizni" deganda, "Kecha sizni ko'rgandim. Vanna derazasidan qarab turganingizni" desam, qizarib ketdi. "Men sevganingiz bormi? Uylantirib qo'yaylikmi" desam, kulib, "Akam yaqinda uylandi. Endi navbat bizga-de" deb kuldi. Men uni ko'rib erimni sog'inganimga u bilan bo'gim ketyapti. Kechagi ishingizni akangizga aytib beraman deb uni qo'rqitdim. "Iltimos etmang opa, akam bilsa o'ldiradi". Mani xayolim buzila boshladi. "Bo'lmasa bir shartim bor, Andijon hozir qayerdalar?" desam, "Adam gapga ketganlar" dedi. "Men bo'lmasa sizga zo'r ish bor. Akangiz ketganiga 4 oydan o'tdi. Men ham ayolman, erni xoliyman" dedim. "U bo'lsa bu nima deganingiz" dedi. "Men bo'lsa men bilan yotasiz" dedim. Men bo'lsa men bilan yotasiz deganimdan keyin o'ylanib qoldi va
xo'p deb ko'ndi. Lekin men biroz o'ylanib qoldim, nimalar qilyapman, bu erimni ukasi bo'lsa deb erimga xiyonat qilib keyin yuziga qanday qarayman, mani deb ishlab yuribdilaru Rossiyalarda deb keyin hazillashdim. Juda yomonsiz uka, bu gapni unuting, anu ishingizni men unutaman deb tanbeh berib qo'ydim. Aka sizni uylantiramiz, yana bir marta shu ishni qilsangiz aytib beraman.